Hammaga assalomu alaykum. Kitob House'da yangi rubrikani yo'lga qo'ydik. Bu rubrika qanaqa? Har oylik adabiyotda, umuman kitob sohasida bo'lgan voqealarni, yangi nashrdan chiqqan kitoblarni bitta mehmon bilan suhbatlashib, tahlil qilamiz. Bugungi mehmonimiz o'sha mashhur siz bilgan Nurali Qahramon, Santo Agara kutubxonasi muallifi va katta kutubxona egasi. Assalomu alaykum Nurali. Rahmat sizga ham. Xush kelibsiz. Taklif uchun rahmat. Yo'q demasdan, bugun sentyabr oyida chiqqan mana shu kitoblarni tahlil qilamiz va bitta forum bo'ldi. Xabarlaringiz bo'lsa, Bank va ma'rifat forumi. Shuni gaplashamiz va Nuralini o'zi xotin-qizlar adabiyotini rivojlantirish uchun tanlov e'lon qilgan. Shu tanlovni ham batafsil o'zidan eshitamiz qanaqaligini. Xo'p, Nurali, birinchi kitoblarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, qaysi chiqqan kitoblar sizga bu oyda ko'proq ma'qul bo'ldi? Qaysidan birinchi boshlaymiz? Menga yomg'ir yoqyapti. Yomg'ir. Mana yomg'ir. Bu Akadem Nasr turkumidan Akadem Nashr chiqarayotgan kitob. Eng oxirgi chiqqani sentyabr oyida Somerset Mayemning Yomg'ir kitobi. Bu kitobni oldin o'qiganmiz, bu oldin nashr bo'lgan. Yo'q, oldin o'qimaganman. Oldin o'qimagansiz. Aynan bu turkumni sizga nimasi ma'qul kelyapti? O'zingiz bir yaxshilab gapirib bersangiz. Sifati, shriftlari, yondashuv, keyin tannarx belgilangani yo'qlari. Qalinmi, ingichkami? Hammasi 50 mingdan sotiladi. Hammasi nashrning o'zida. 50 mingdan bir xildan sotilyapti. Shunisi yaxshi. Muqova ham chiroyli chiqadi. Asliyatdan tarjimalar qabul qilinyapti, keyin bilishimcha, bu ham ingliz tilidan bo'lishi kerak. Ko'proq bu turkumda asliyatdan tarjima bo'lyapti. O'sha Sanjar aka bilan intervyu qilganimizda ham gaplashganimizda ko'proq asliyatga urg'u berishyapti. Bu turkumni oxirgi o'qigan kitobim aynan mana shu turkumdan Somerset Mayemning kitobi ham Oy va Chaqa kitobi. O'zim o'qiyotganimda maza qilib o'qidim. Qaysi ma'noda o'sha shriftlari va so'zlar orasini joylashuv interval juda ham zo'r olingan. Unaqa bir qiynalmaysiz. Silliq o'qish mazza ketadi. Menga shu tomondan ma'qul bo'lyapti. So'z boshini ham Mahmud Sa'diy yozgan ekan. O'zbekistonning mashhur muharrirlaridan biri. Shunaqa. Xullas, bu turkumni hammaga tavsiya qilamiz. Bemalol olib o'qishlaringiz mumkin va uyda kutubxonaga yig'sanglar ham juda ham chiroyli turadi. Lekin mana bunaqa bo'lganda palitralari xuniyroq bo'lib qolar ekan. Ketma-ketlikdami? Yoni. To'qroq rangda ishlatilar-ku. Shu uchun. Lekin bunaqasi chiroyli. Bunaqasiga juda ham chiroyli chiqyapti. Bir xil olingan. Keyingi kitob qaysidan boshlaymiz? Tanlang. Dengiz bo'rsini olaylik. Dengiz bo'risi. Ziyodatxon tarjimasi. Bu bechora tarjima bo'lganiga 5 yildan oshdi meni fikrimcha. Shu kitob tarjima, asar tarjima bo'lganiga zo'r. Bu nashriyot, tahlil nashriyoti, yangi nashriyot. Bundan oldin qaysi kitoblar chiqqan hozir eslay olmayapman bu nashriyotni. Keyingi hayot chiqdi. O'sha chiqdi, ha? O'sha chiqqan. Adashmasam, u men o'ylayotgan Qora pul imperiyasi u boshqa nashriyot edi. Xo'p, bu ikkinchimi, uchinchi kitoblari nashriyotning, yangi nashriyot. Xo'p, tarjimon Ziyodaxon G'ayratov ekanlar. Va adashmasam bu Turkiya nashri. Omad tilaymiz, umidli nashriyotga o'xshayapti. Kitoblari yaxshi chiqyapti. Bundan keyin ham shunaqa bo'lsin. Ya'ni o'zlarining yo'llaridan og'ishmay harakat qilishsin. Xo'p, keyingisi qaysi kitob tanlaymiz? Ko'rishga. Ikkinchisi bu avval faktorda chiqqan xuddi o'sha tarjima. Faqat nomini o'zgartirish. Qaytish. Ortga yo'l edi. Ortga yo'l bo'lganda Factor Box'da chiqqanida Saidjalol aka qilganlar. Nomzodlari ogohiy mukofotiga qo'yilgan. Xo'p, o'zi bu to'plam, remarkning to'plamlari haqida fikringiz qanaqa chiqyapti siz uchun? Boshida yoqmaganda, rasmini qo'yganda Bobur aka buni turgandi ekan bu kitob. Keyin qo'lga olgandan keyin yoqib qoldi. Yaxshi. Nimani siz o'rayapsiz? Mana shunga men ham e'tibor berdim. Kartochkachalar, o'qlarlar. Har bitta kitobni o'ziga mos, ma'nosiga mos qanaqadir belgilar qo'yib borishyapti. Shu eng zo'ri. Juda ham zo'r bo'lgan. Bundan oldin bu kitobda adashmasam Ortga yo'l chiqdi. Bundan oldingisi va oxirgisi. Bundan oldingisi. Bundan oldingisi. Yo'q, ortga uzr, adashdim. Qora haykal. Mana shu turkumdagi qora haykal chiqdi. Zafar darvozasi. Zafar darvozasi. Xullas, bu turkum ham yaxshi ketyapti. 8 tami, 7 ta bo'ldi. Aynan Remark sevuvchilar uchun. Remarkda muxlislari bizda ko'p. O'zim ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'raman, Remark sevuvchilar ko'p. Ular uchun ajoyib sovg'a. Agar kimgadir kitob sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu to'plamni ham bemalol tavsiya qilish mumkin va Akadem Nasr to'plamini. Xo'p, keyingi qaysi kitobni olamiz?
Keling, mana shu bu ko'zni tugatib qo'ya qolaylik. Yangi asr avlodi. Dostoyevskiy. O'zi mana shular qaytadan boshlandi. Aka-uka Karamazovlardan adashmasam, xuddi mana bunaqangi bir xil stilda ishlash. Fikringiz bu stilga aynan mana shunga? Menga uncha yoqmagan. Nimaga? Lekin ikkita Dostoyevskiy bo'lib qolgan bu yerda. Bu yog'i yashikka o'xshab qolgan. Ha, ko'rinishingiz. Ha, Ha, bu yoqda ikkita rasm qo'yilgan ekan Dostoyevskiyning ustida. yanada ishlasa yaxshiroq chiqadi. Adashmasam ranglar qanaqadir to'qmi, juda ham boshqa kitoblarda ham e'tibor bersam, sariq rang bilan bu ranglar uncha juda ham to'q bir-biriga. Dostoyevskiy bilan sariq rangni tasavvur qilish qiyin-da. Dostoyevskiy bilan sovuq, mana remarkga zo'r ranglatlanganki sovuq ranglar. Ha, remarkga yozuvchining o'zini rangi bo'ladi. Mana misol uchun Etwood, qizil bilan qora Etwoodni haqiqiy rangi. Yoki Viktoriyaga mana lola. Har bitta yozuvchini shaxsiyati va ichki sururi qaysi rangdan topsa berasiz? Kulrang, oq, malla, to'q malla. Keyin bu kuzda chiqqanlik muqola ham chiroyli edi lekin telbaga, jinoyat va jazoga chiqqanlar. Ha, ko'k bo'lib chiqqanlar, Kirillalik lekin lotinga o'tirmaydi. Mana o'qib ko'rish kerak ekan. O'zi fikringiz lotin alifbosi va kirill alifbosi haqida. Endi o'zim kitob do'konida ishlaganimda shunaqa bo'lgan, kimdir lotin alifbosi so'raydi, kimdir kirill alifbosi so'raydi. Ba'zilar aytishadi, kirill alifbosida kitob o'qish osonroq deydi. Sizda o'zi qanaqa? Yo'q, men lotinda tez o'qiyman. Lotinda 80 bit o'qisam, unda 50-60 bit o'qiyman kirillda. Lotinda o'qishingiz tezroq. Lotindan tez o'qiyman, tez tushunaman-da. Lekin hamma lotinga o'tib ketish degan fikrim noo'rin. Iloji bo'lsa ikkita alifboda ham bosib yurish kerak nashriyotlar. Iqtisodiy taraf ko'tarsa. Lekin bizda shu tomon ozgina oqsaydi. Oydin tillarni lotinchada ham, kirillchada ham bosaverish kerak. To oxirgi kirill o'qimayman degan odam qolguncha. Endi lotinda chiqarib yuringlar. Endi bir unga 20 yilda bo'lsa kerak. Ha, iloji boricha ikkalasini ham xafa qilmaslik kerak. Shunaqa. Bu Viktoriya. Knut Hamsun kitobi. Bu ham to'plam. Faqat boshda chiqqan to'plamlar hozir sotuvda qolmagan, lekin buni davom ettirishyapti. Bu to'plam haqida fikringiz? Minimalizm. Zo'r chiqqan shu tomondan. Mana bu yerga zo'r rasmlar qo'ysa bo'lardi. Hozir san'at asarlar durdonava. Mana bunga o'xshash. Bu kitob haqida ham alohida gaplashamiz, lekin mana shu tomoni zo'r. Yaqinda seriyada Balzacni Beatrisas chiqadi. Shu seriyada aynan. Aha, Anna Bronteni ijarachilar chiqadi, adashmasam, tasdiqdan o'tgan bo'lsa agar tahririyatdan. Yaxshi, juda yaxshi seriya, faqat qog'ozga sal e'tibor berish kerak, chunki ko'zni sal og'ritadi oq rang. Nurali nashriyotlarda ham tanishlari bor. Ha. Ya'ni nashr qilinishi mumkin bo'lgan kitoblar bo'ldi. Nima aytding? Biz aynan nimaga juda chiroyli seriya lekin. Chaqirganimiz sababi mana shu sirlarni aytib qo'yish uchun. Lekin bu kitobni o'g'il bola o'qisa sal uyaradi, chunki jenskiyroq qilib ishlangan. Ayniqsa ikkinchi yumshoq chiqqan, juda. Qizlar bo'lib chiqqan-ku yumshog'i. Ha, bo'ldi. Esladim bu seriyani. Ha, misol uchun mana Sarajodagi o'g'il bolalar o'qishga sal iymanishadi. Ha, chunki buni o'qisa zarari yo'q-ku o'zi aslida. Ha, bu kitob bor ichidagi asarda mohiyati bo'yicha emas, shunchaki muqova ko'rinishdan shunaqa. Ko'chada olib yurgani, birovlarni olib qilgan, uyda o'qiyveradi. Lekin qizlarga sovg'a qilish uchun juda ham chiroyli. Xo'p, Sarajo, Mard banafshalari bu Ilhom Salimov tarjimasi ostida chiqqan. Undan oldingi kitob ham Ilhom Salimov tarjimasida chiqqandi, aynan Sarajoni. Bu Sarajo deganga o'rganib qolganman, lekin Sarajiyo deb endi qayta nomlashdi. Shunga fikringiz? O'zi Sarajo. Jiyo. O'zi rus tilida ham adashmasam Jiyo deb ketilgan. Ruslar qanday o'qilsa o'shanday yozadi. Shuning uchun bizda ko'pincha rus tilidan olishadi. Ismlarni talaffuz. Ismlarni, shunaqa. Bu kitob yumshoq muqovada chiqibdi, lekin shriftni, harflarni joylashuvi, so'zlarni joylashuvi juda ham yaxshi, bemalol o'qisa bo'ladi. Buni ham o'qib chiqishni tavsiya qilamiz. Muqovani Bahriddin aka qilganlar. Bahriddin Bozorovning muqovalari. Xo'p, o'ta qolaylik, oxirgi gap qo'yamiz. Shirali joylarini. Mayli. Bu alohida mavzu. Mana bu kitob meni qiziqtirdi. Rossiyadan shunday muqovali kitoblar juda zo'r uchib sotilyapti. Hozirgi yoshlar anime, multfilm
sun'iy intellektda ishlangan narsalarga qiziqishadi. Dostoyevskiy asarlarini ham shunaqa chiqarishyapti. Ha, shunaqa o'zim ham ko'p e'tibor berdim. O'sha rus nashriyotlari hozirgi yoshlar bob stilga o'tishgan, ya'ni muqovalar yoki kitobni ichiga ishlanadigan grafiklarni stili o'sha anime ko'rinishida chizilyapti. Ya'ni qahramonlar shu stilda chizilyapti. Ya'ni bu ham yangi auditoriyaga talabiga qarab qilinayotgan narsa. Bizda ham bemalol shunga o'tish mumkin deb o'ylayman, chunki anime ishqibozlari juda ham ko'p. Shrifti chiroyli ekan keyin. Shrifti chiroyli tanlangan. Faqat menga ma'qul bo'lmagani mana bu. Kitob nomini yozilishi olam qanaqadir katta bir xil o'qilmayapti. Katta harf bilan ikkalasiga ham taalluqliligini bildiradigan qilib yozish kerak edi. Faqat keyin nashriyotning nomi o'ylantirdi meni va logotipi X Group Books. Logotip esa yangi o'zgargan Twitterni X platformasiga ijtimoiy tarmoqqa o'xshab qolgan. Teskarisi qo'yilgan. Ha, shunga o'xshab qolgan. Endi bilmadim, balki Elon Muskga havas qilar nashriyot ochib ketamiz sohiblari. Bu ham yangi nashriyot va adashmasam bu birinchi kitoblari nashriyotni. Adashmayotgan bo'lsam shunaqa. Xo'p, keyingi kitob, mana bu kitob juda ham ko'p reklama bo'ldi, juda ham ko'p oldimizdan chiqdi. Bu Laylo kitobi, Aleksandra Kaveliusning kitobi ekan, Huzur nashriyotida chiqqan. Huzurni o'zi kitoblari yoqayotgan tomoni menga sifati, qog'ozlari va o'sha matnni joylashuvi va mana bu narsa. Buni Anor daraxti kitobida ko'rgandim. Mana shu tomon qanaqadir yaxshi. Hali o'zbek tilidagi kitoblarda qilinmagan ishlardan biri. Yangilik desa ham bo'ladi. Bu haqda fikringiz? Goodreadsda bahosi juda yaxshi ekan, 4 dan ziyod ekan. Lekin o'qishga odam ko'ngli qandaydir botinmayapti. Nimaga? Muqovami? Lekin bahosi juda yaxshi ekan. Ha, buni men ham ko'rdim ijtimoiy tarmoqlarda va chet el nashrlarida yaxshi baholangan. Faqat shu muqova ozgina bizda sun'iy intellekt bilan qilinyapti. Sun'iy intellekt bilan qilishga qarshiligimiz yo'q, faqat uni ustidan ozgina ishlash kerak. Sun'iy intellekt qilayotgan muqovani ustidan ham ishlash kerak. Men o'zim nashriyotda ishlaganimda ham qilingan sun'iy intellekt bilan, faqat uni ustida yana bir marta rassom, aynan o'sha rasm chizadigan rassomning o'zi, professional rassom qaytadan ishlagan bu narsani. Dizaynerlar ham hozir faol foydalanishyapti. Masalan, Akadem nashr ham o'sha intervyuda ham aytib o'tirgan, foydalanilgan. Faqat sun'iy intellektning o'ziga ishonib qolish kerak emas. U bilan birgalikda ishlasa juda ham yaxshi bo'lardi. Yo'q, lekin o'qishga juda qulay. Ha, o'qishga qulay, bemalol ochib qo'yib o'qisa bo'ladi. Xo'p, sevimli nashriyotlardan biri As-Saxiy. Maqsad kitobi. Bu roman ekan. Shunaqa, bu roman. O'zim ham Feruz Allayevning videolaridan keyin bildim. Lekin ko'rinishidan bu xuddi biznes kitoblarga o'xshaydi. Ya'ni muqovada ishlangan dizayn bo'yicha biznes kitoblarga o'xshaydi. Bu As-Saxiyning yangi loyihasi doirasida chiqqan birinchi kitob ekan. As-Saxiy Pro loyihasida. Unda har bitta yo'nalish, ya'ni mutaxassislikka oid kitoblar navbat bilan chiqishi aytilgan edi. Kitob haqida fikringiz, sifati, shriftlari? O'zbekistonda chiqqan bo'lsa ham juda sifatli chiqqan, ham ofset qog'oz, ham ko'zda og'ritmaydigan. Shuning uchun balki narxi qimmat. Men o'zim shaxsan nimaga narxi qimmat deb o'ylagandim, lekin kitob sifati yaxshiroq ekan, ko'ramiz. Biz biladigan tan narxiga nisbatan qimmat, lekin aslida normal. Kitob narxlariga nisbatan ozgina qimmatroq. Balki bir kitobga ham qimmatroq to'lashni o'rganishimiz kerak. Lekin shriftlari juda yaxshi. O'qib ko'rsak yana fikrimizni aytsak bo'ladi. Xo'p, keyingi kitobimiz Inson nashriyotidan Hermen Hessening G'ildiraklar ostida. Nodira Ibrohimovaning tarjimalari ostida chiqqan, bu Inson nashriyotida chiqqan. Inson nashriyotining adashmasam ikkinchi kitobi, birinchisi Ko'rligida. Bu juda zo'r chiqqandi. Muqovasi ham o'ziga xos ishlangan. Bu nashriyot haqida fikrlaringiz? O'z Ko'rlikni o'qigansiz? Yo'q. O'qimagansiz. Chet tilda ham o'qimagansiz. Qiziqib ko'rdingizmi Ko'rlik kitobi bilan varaqlab? Ha, sifati yaxshi edi. Lekin tarjima, tahrir bo'yicha to'liq o'qib chiqsam desam bo'ladi. Eslatib o'tamiz, bu yoqdagi kitoblarni biz hali o'qimaganmiz. Bu yangi kitoblar, shunchaki kitoblarning sifati, tarjima,
tarjimon, muharrirlarni kim qilgan, qanaqa ishlangan shu haqida ozgina gaplashyapmiz. Bular hech qaysini o'qimaganmiz, ya'ni kitobni umuman matnni bilmaymiz hali. Bozorda bilmasdim, lekin hikoyalar yaxshi sotilar ekan. Ha, hikoyalar yaxshi sotiladi. O'zim ham shaxsan hikoyalar o'qishni yaxshi Yoshi ko'raman. kattaroq insonlar chunki ko'proq sotib olishar ekan, ularni o'qishga juda qulay menimcha. Malol ochib, Muqovasi haqida menga eskicha stillarni eslatdi bu. Xuddi o'tgan asrdagi yoki bilmadim, zamonaviylik qanaqadir. yaxshi, mana ostida mana g'ildirakcha German yozishi. Hozir ham bor. Yevropada, Turkiyada ham bunaqa anolar saqlanib qolgan. Balki endi meni ko'zim o'rganmagani uchun menga boshqacha tuyulayotgandir. Nobel mukofoti sovrindori. Yaxshi, bu mana buni to'g'ri yozishibdi. Ko'pchilik Nobel mukofoti olgan asar deb yozishadi, chunki Nobelda asarga berishmaydi. Asar, shunaqa. Xo'p, bizda eksklyuziv bu kitob hali endi sotuvga chiqadi. Yagona. Bu yagona, aynan reklamalar uchun kelgan nusxasi bu. Yog'du nashriyotining ikkinchi kitobi, Margaret Atwoodni Oqsoch hikoyasi kitobi. Bu yozuvchi aynan shu kitobdan keyin ancha mashhur bo'lgan, tanilgan va bir qancha mukofotlar qo'lga kiritgan. Bu kitob 1985-yil birinchi marta nashr qilingan ekan. Oradan mana 40 yil, adashmasam 40 yil o'tdi va o'zbek tilida nashr qilindi. Bu juda ham mashhur kitob. Muallif o'zi kanadalik yozuvchi. Bu yoqda bitta meni o'ylantirgan narsa bor. Ism borasida sizning fikringiz Atwood yoki Atwood? Atwood bo'lishi kerak. Menimcha muhokamalarda o'tayotgan payt Twitterda ko'tarildi-da, kech bo'lgan boshqa ismga berib bo'lishgan. Keyingi nashrda to'g'rilashsa kerak. 18+ sal kichkina qilsa ham bo'ladi. Juda katta bo'lib ketibdi. Rossiyada qanaqa bilmadim, bu kitobni ko'rmabman internetdan. Ko'p kanallarda endi biz Atwood deb o'qib o'rganganmiz, lekin o'zi Atwood bo'ladi. Balki E bilan yozishsa qanaqadir nima deydi? G'ayritabiiy ko'rinishi mumkin. Asli juda chiroyli chizgan. Ha, mana bu joyi menga juda ham yoqdi. Ikki tomonida Jenny Gethard yana chiqqandi. Gethard. Mana zo'r chiqqan. Menga ham mana shu yoqdi. Kitob Turkiyada bosilgan va mana bu yangi bizda urf bo'lgan muqova. Flexbel deyiladi adashmasam. Ha. Mana shu muqovada chiqyapti. Bu yumshoq ham emas, qattiq ham emas, o'rtasida olingan muqova. Juda ham sifatni yaxshi qiladi, ham ochishingizga ham, kitobni ham yengil qiladi. Bu kitobni ham o'qib ko'ramiz. Men o'zim kecha bir varaqlab ko'rdim. Olgan vaqtimda shriftlari hamma narsasi zo'r qilingan. Rafiq Uzturk tarjimasida chiqqan. Go'zal Ruzi va tahrir ostida. Ha, buni yana bir aytib o'tish kerak. Yog'du nashriyoti, Yog'du Plus degan loyihani ishga tushirgan. Nashriyot ichida bu faqat o'sha xotin-qizlarga oid kitoblar, ya'ni ularning asosiy muammolari haqida nima deydi, yozilgan asarlarga qaratilgan va buni birinchisi mana shu kitob bo'ldi. Shu loyiha Avliyo deb ko'rishadi. Ha, aynan. Tayimdagi bergan intervyusini o'qidim-da men. Odamlar Avliyo deb bilish aynan shu yozgan asar tufayli. Juda mashhur bo'lgan. Lekin muallifni hayoti haqida ozgina o'qib ko'rdim. Juda ham bir serqirra ekan. Asarlari juda ham ko'p, har xil yo'nalishlarda yozilgan, o'z kitob orqasida ham yozib qo'yishgan. Romanlar, hikoyalar, yana qanaqadir grafik romanlar deyilgan. Xullas, juda ham serqirra ijodkor ekan. Neil Gaimandan yo'l variant. Ba'zi ijodkorlarni bilamiz, endi men o'zim ko'pincha shunaqa guvohi bo'lganim uchun, mashhur bo'lgan ijodkorlar juda kam asar yozishgan bo'ladi yoki mana shunaqa bitta ikkita kitobi tanilib qolgan ijodkorlarning o'zi asarlari kam bo'ladi. Faqat ana shu kamgina asarlari bilan ham mashhur bo'lgan bo'lishadi. Men ham shunaqa deb o'ylagandim bu xonimni, lekin serqirra ijodkor ekanlar. Qolgan asarlari haqida bilmadim. Ko'pincha shu haqida aytilgan. Internetda ham, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda aynan shu asari ko'p tilga olingan. Buni davomi ham bor. Mantiqiy davomi. Umid qilamiz, bu kitob sotuvi yaxshi bo'lsa, uni ham tarjima qilishadi. Shunaqa. Yana bitta nashriyot kitobi bor edi. Buni rasmini chiqaramiz. Bu Fahrenheit nashriyoti. Bu nashriyot birinchi kitoblari o'sha pul, fizika fanlarni qisqa, chiroyli tushuntirilgan kitoblarni tarjima qilishgandi. Faqat men aybim bilan u kitoblarni olib kela olmadik. Nashriyotdan
men so'ragandim, faqat o'zimni vaqtim bo'lmay olib kela olmadim. Lekin forumda borib kitoblarni ko'rdim, juda ham zo'r. Nuralini ham o'zi ko'rgan bo'lsa kerak, agar ko'rgan bo'lgan bo'lsangiz. Palitralar juda yaxshi, rangni berishi bulg'anib ketmagan. Turkiyada chiqqan menimcha. Ha, Turkiyada bosma qilingan. Anor Books homiyligida. O'sha Anor Bank homiyligida birga ishlashyapti. Original kitob qanaqa bo'lsa, o'sha ingliz tilidagi original kitobi qanaqa bo'lsa, o'zbek tilida ham xuddi birga bir chiqqan. Ya'ni farqlay olmaysiz. Men o'zim borganda farqlay olmadim. Adashmasam bir hafta 10 kunda bilan sotuvga chiqadi, O'zbekistonga keladi. Hozir Turkiyadan olib kelinyapti. Bemalol sotib olib, uydagi farzandlarga, jiyanlarga bemalol sovg'a qilish mumkin. Xo'p, Nurali, umuman sentabr oyidagi kitoblar haqida umumiy fikringiz? Kitoblar tanlash borasida, nashriyotlarni didi borasida, ya'ni o'sha tanlayotgan mavzulari haqida juda yaxshi bo'lyapti. Endi bu albatta xamir uchidan patir uchidan xamir deydi. Hali yana ko'p nashriyot bor, 600 ta nashriyot bor. Bu faqatgina 10-15 ta nashriyot kitoblari va bu biz sifatli deb hisoblagan kitoblar. Yaxshi, o'sish ancha baland, juda baland. Mualliflik huquqlari, tarjima, tahrir borasida, dizayn borasida, kitoblarning sifati borasida. Endi o'zingizni bundan-da yuqori an'analarni kutib qolamiz lekin. Chunki bular hammasi sinovdan o'tib bo'lgan yozuvchilar, yangi nomlari yo'q, yangi yozuvchilari yo'q. Chunki biznikilar tanilib bo'lsa, sotuvi yaxshi bo'lishini bilsa, keyin tarjima qilishadi chet elda. Bo'lmasa, har yili 1000 dan oshiq yozuvchi, 1000 dan oshiq kitob chiqadi. Ha, shu narsani aytib o'taylik. Nurali to'g'ri aytayapti. Bizda qanaqadir vaqt sinovdan o'tgan yozuvchilarga ko'p suyanib qolganmiz. Sababi aytilgandek, bozorda sotishdan nashriyotlar ozgina qo'rqishadi. Yangi nomlar bor, yo'q emas, lekin nisbatan kam. Masalan, 100 dan 30% ham chiqadi yoki chiqmaydi yangi nomlar. Ko'pincha bizda qayta nashrlar, vaqt sinovdan o'tgan kitoblar qilinadi. Nashriyotlarning aytgandek asosiy qo'rquvi bu sotish borasida, yangi nomni tanitish borasidagi qo'rquv bo'ladi. Shu yil chiqqan kitob shu yil o'zbek tiliga tarjima qilinmaydi, shu muammo bor. Ha, asosiy muammo shu. Behalovat avlod chiqib qolsa, 1 yil o'tib tarjima bo'lgan bo'ladi. Shunaqa. Farangeyda chiqsa. Bu nima sababdan bizda endi baribir men o'zim ham shu soha odami bo'lganim uchun marketing borasida va forumni ham ulab ketaylik bu mavzuga. O'sha bank va ma'rifat forumi bo'ldi. Bunda banklar nashriyotlarga bilan hamkorlik taklif qilinyapti. Ya'ni nashriyotlar o'zlarini kelajakdagi rejalarini, bank bilan qanaqa ishlashlarini chiroyli tarzda taqdim qilib bera olishsa, banklar ularga homiylik qilinyapti. Hozir bu homiyliklar bor o'zi, mana As-Saxiyni bilamiz, Xalq banki bilan ishlaydi, Farangeyt, mana Anor bank bilan ishlayapti. Yoki umuman boshqa kitob loyihalari, mahalla kutubxonasi loyihasi bor. Boshida Xalq banki homiyligida boshlandi, keyin mana 17 ta adashmasam bank hozir Toshkentda 116 ta kutubxona ochib bergan. Xuddi shunaqa, ya'ni banklar kitob sohasiga, ijtimoiy loyihalarga qiziqyapti. Ular qilmoqchi, faqat bitta bu yoqda nashriyotlarimizda ozgina sustkashlik bor. Qanaqadir darajada qo'rquv desak ham bo'ladi. Bu hamkorlik davomiy bo'ladimi, bizga qilib berishadimi degan ozgina qo'rquv bor va nashriyotlar o'zlarini ishlarini taqdim qilishda ham sustkashlikka yo'l qo'yishyapti. Ya'ni bunaqa jarayonga ozgina o'rganishmagan. Taqdimotlar ham juda sayoz bo'layapti nazarimda. O'zim ko'rdim, o'sha forumni ozgina kuzatdim. Taqdimotlar sayoz bo'layapti. Banklarga nima kerak? Banklarga aniq sizni raqamingiz, qancha kitob chiqarasiz, qancha o'quvchingiz bor. O'sha masalan bank hamkorlik qilgandan keyin u ham o'zini PR uchun, reklamasi uchun harakat qiladi-da. Ya'ni siz auditoriyangizga bank taklif qilayotgan mahsulotlarni ham PRda ozgina yordam bera olasizmi? Shu tomonlarni ham ular o'ylaydi. Banklar masalan ilovasi bor, omonatda kredit o'zlarining qanaqadir takliflari bor. Sizni auditoriyangiz o'sha nashriyot auditoriyasi, bu kitobni o'qiydigan auditoriya, bank homiylik qiladigan kitobni o'qiydigan auditoriya bank bilan qanaqadir darajada yaqin bo'la oladimi? Ular shu narsani hisoblaydi. Nashriyotlar shuni hisobga olish kerak-da. Biz nima deydi? Xalqimizni ma'rifatli qilamiz, boshqa qilamiz deydigan havoyi gaplar emasda, u gaplar har doim aytiladi, lekin banklarga men o'ylashimcha aniq raqamlar kerak. Masalan, bank homiylik qilyaptimi? O'sha eng mayda detal, mana bookmark, xat cho'p ishlatiladi. As-Saxiy buni juda zo'r qiladi. Har bitta xat cho'pda bankni o'sha logotipi bor, boshqanasi bor, bank bilan birgalikda qilingan ishlari juda ham ko'pda, yoki xazna ilovasini juda yaxshi reklama qilishadi.
har bitta buyurtma qilgan kitobingizni orasida xazina ilovasini reklamasi ketadi, price flyeri ketadi. O'sha flyer mana shunaqa tarzda reklama qila olinadimi? O'sha narsadan so'raydi-da baribir banklar. Nashriyotlar bu borada ozgina ishlashsa, ya'ni zamonaviy instrumentlarni marketingni qo'llay olishsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Va nihoyat Nurali, o'zingizning loyihangizga yetib kelsak, bu loyiha haqida qisqacha tushuntirib bersangiz. Aziza mukofoti har 2 yilda tashkil etiladi. Xotin-qizlar uchun 3 ta yo'nalish: nasr, nazm, tarjima. Zabarjat Media bilan hamkorlikda. Umumiy byudjet juda katta. Har bitta g'oliblarning kitoblari 2000 nusxada nashr etiladi. Ularga $8 pul mukofoti beriladi. Keyin adabiy olamda keng e'tirof, mashhur tanqidchilar, munaqqidlar tomonidan ularning asarlari tahlil qilinadi. Tahlil jarayonlari bo'ladi uyushmada. Yaxshi, xotin-qizlar uchun juda yaxshi imkoniyat bo'laman menimcha. Ha, albatta. Chunki qabul jarayoni boshlandi, bir necha ishlar kelib tushdi, juda yaxshi, ijodiy ishlar. Kelayotgan ishlardan qanaqa xulosangiz? Qoniqarlimi? Yaxshi, men yoshlar ko'proq, men hali tajribasizlar ko'proq jo'natadi o'ylagandim, yo'q. 42-50 yoshdagi yozuvchi ayollar ham jo'natishyapti. Yosh chegaralanmagan. 16 yoshdan teppa. 16 yoshdan teppa. Asarlarga qo'yilayotgan talablar qanaqa? O'sha kelayotgan ishlarga qo'yilayotgan talablar? Masalan, nazmda qanaqa, nasrda qanaqa, tarjimada qanaqa? Unaqa qat'iy talablar yo'q. Bir kitob holatiga yetgulik bo'lsa bo'ldi va oldin nashr etilmagan bo'lishi kerak yoki moddiy sabablarga ko'ra nashri kechikkan. Ha. Ancha oldin tarjima qilingan yoki yozilgan. Shunday. Muallif vafot etgan bo'lishi ham mumkin ba'zi hollarda. Nashr eta olmay asarini. Avlodlari topshirishi mumkin. Bu ham zo'r imkoniyat ekan. Ya'ni baribir kimdadir bo'ladi, shunaqa kitobi chiqmay armon bo'lib qolgan. Avlodlari kelib bemalol topshirishlari mumkin ekan. Bu yozuv qoldiramiz, topshirish manzillarini pastda ham. Bu har 2 yilda bo'ladi dedingiz. Oxirgi muddat qachongacha asar topshirish va qachon 1-dekabr javoblari aytiladi? 1-dekabrgacha qabul, 1-yanvarda shortlist chiqadi. Taxminiy g'oliblar ushtadan 8-mart kuni e'lon qilinadi. 8-mart kuni bayramda tadbir qilib taqdirlanishadi, e'lon qilinadi. Va asarlari har bitta asar 2000 nusxada chop qilinadi. Bu nashriyot bilan shartnoma qilinib, mualliflik huquqlari boshqa hammasi Zabarjat Media tomonidan tashkil qilib beriladi. Adashmasam asarlardan keyingi sotuvdan ham qanaqadir ulush beriladi. Ya'ni mukofotdan tashqari, mukofotdan tashqari sizni kitobingiz sotilishiga qarab har bir sotuvdan o'sha mualliflarga, tarjimonlarga gonorar ham berib boriladi keyingi sotuvlarda. Bu ham yo'lga qo'yilgan. Faqat bo'ldi mukofotni olding, kitob bizniki yoki asar bizniki deyilmaydi. Bu ham juda ham yaxshi imkoniyat. Xo'p, Nurali, endi kelajakka o'tsak, keyingi qadamlarga qaysi kitoblarni kutyapsiz? O'zingiz kutayotgan o'zbek tarjimalari. Xo'p. Qirollar to'qnashuvi deb xursand qilayman. Hamma kutayotgan kitob. Xo'p. Jadid kulliyoti 7 ta kitob. Bu chiqadi. Kundera, Zabarjatliklar aytib olay. Ilhom Salimov qilgan. Mavjudlikning chidab bo'lmas yengilligi. Adashmasam shunday. Dostoyevskiy ham Zabarjatda chiqadi. Xo'p, Asaxidan Dyuna. Hamma kutayotgan kitob. Bo'ldi va'da berilganiga eslatib qo'yaylik. Yangi asr avlodidan Murakami. Yana 3 ta kitob chiqishi. Murakamining ham to'plamlar qilinyapti kitoblari. Yana qaysi nashriyat bor bizda? Akadem nashrda o'zi ikkalasi Ochlik o'yinlari. Ochlik. Keyin Jang klubi kuzda deb va'da berishgandi. Sanjar aka ham adashmasam oktyabr, balki noyabrda chiqar Jang klubi. Ko'pchilik kutayotgan dafnalar kesildi Ahmad Otaboy tarjimasida. Lekin nomini dafnalar kesilgandami, kesilgan deb nomlabdilarmi, shunday deb nomlabdilar. Alisher Otaboy dedilar. Lekin shu seriyada chiqish kerak adashmasam. Akadem nasrda. Joyce ijodini ochib beruvchi yangi asar va yana bitta Joyce ijodi bilan bog'liq nashr etilmagan asarlarni tarjimasi boshlandi deb berishdi, ham shu seriyada chiqadi adashmasam. O'zi Akadem nasr juda ham yaxshi seriya bo'lib ketyapti. Va marketda yana qolgan asarlar, 2 ta asar bor, u ham chiqib qoladi. Bu to'plam adashmasam buni to'liq oldik deyishdi, ya'ni remark asarlarini. U ham endi to'liq hammasi xohlasa ko'ramiz. O'zingiz chet tilda ko'p kitob o'qiysiz. O'zbek tiliga tarjima qilinishi kerak deb o'ylagan kitoblaringiz. Yaqin orada masalan 3 ta yoki 5 ta kitob sanab bersangiz, qaysilar tarjima qilinishi o'zbek kitobxoni o'qishi kerak siz uchun? Yo'nalishi, janri umuman farqi yo'q.
o'zimni yo'nalishimga aytib qo'yaman hozir. Umumiy qilib aytsam, badiiylarni ayta qolay. Umumiy badiymi yoki qanaqa farqi yo'q. Nazm bo'lishi ham mumkin. Ya'ni she'rlar bo'lishi ham mumkin. O'z she'rlar bizda tarjima qilinadi. Kitobi chiqdi, Sirlar siri degan. 9-sentyabrda premyerasi yangi bo'ldi. kitob. O'qishsin, kitobga qiziqmaydigan odamlarni qiziqtiradi. Qilishsa agar ikkita nashriyat chiqargan shungacha Asahi bilan kimdir edi. Dan Brown ikkita chiqarishgan. Keyin Jozef Kemble degan professor bor, arxetiplar nazariyasi haqida Qahramonning ming yuzi degan kitob yozgan. Shuni tarjima qilishlarini xohlardim. Keyin Edward Saidning Orientalizm degan kitob bor. Men kitobga qo'shmoqchi edilar, lekin qo'shishmadi menimcha hali. Shu kitob tarjimasi Eurocentrizm nazariyasini yaxshi ochib bergan. Bertrand Russellning G'arb falsafasi tarixi kitobi. Men qaysi kitob aytsam? Etudni davom ettiroq qolishsin. Zo'r. Ikkinchi kitob. Nurali kutayotgan kitoblar shu. Xo'p. Qaysilarini yaqin o'rtada o'qiyman deysiz shu kitoblardan? Ya'ni o'zingizni qiziqtirayotgan mana shu chiqqan yangi kitoblardan. Yomg'irni o'qiyman, Akademik Nasrda. Maqsad hikoyasini o'qiyman. Shu yil o'qiydiganlarim. Viktoriyani bilmadim, o'qiymanmi yo'qmi? Menda 6-seriyada bor chunki. Oydin tillarni Zabarjatda chiqayotgan bo'lsam kerak. Yangisi. Remarkni o'qisam kerak chunki 2-3tasini boshlab qo'yganman, hammasini birga tugataman. Zo'r. Nurali tanlagan 3 ta kitob, Oqsoch hikoyasi, Yomg'ir va Remark qaytish. Shu uchalasini Nurali yaqin o'rtada o'qir ekan. Nuralidan taxriz kutib qolamiz. Bularni ham balki o'qishim mumkindir, xafa bo'lishmasin. Aytgancha biz Pir nashriyoti bor, ko'pchilik biladi. Kitoblar juda ko'p kitob chiqarishyapti, olg'a ketishyapti desa ham bo'ladi. Ularni insoniylikdan Mosuo Dazayni kitobini kitob do'konlaridan qarab ko'rdim, lekin topa olmadim. Bu kitob ham sentyabr oyida chiqqan va ancha shov-shuv qilinayotgan kitob. Bu kitob haqida fikringiz oldin o'qiganmisiz yoki o'sha ko'rganmisiz tarmoqlarda, internetda? O'qimaganman, lekin Dazay haqida bilaman. Dazay bu Yaponiyaning Dostoyevskisi. Dostoyevskiy darajasidagi yozuvchi va uni asliyatdan tarjima qilish ma'qulroq variant edi. Chunki turk tilida baribir turkcha o'qiyati singadi. Lekin baribir o'qish kerak, insoniylikdan Mosuo bo'lib chiqdi bir nashriyotida. Yaqinda adashmasam Akademik Nashr turkumida yoki Akademik Nashrning o'zida chiqadi. 3 ta kitob bitta bo'ldi Dazayni. Zumrad tarjimasida yapon tilidan. Keyin yana bitta tarjima chiqishi mumkin. Endi chiqadimi yo'qmi bilmayman. Samandarniki. Samandar, stoik. Ma'nosidan bilishadi ko'proq. Nimalarga bog'liq. Shunaqa. Bu haqda o'qinglar Dazayni. Qaysi tarjima bo'lishidan qat'iy nazar o'qib ko'ringlar. Fikrlaringizni juda yaxshi o'zgartiradi. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. O'sha bank va ma'rifat forumida bitta zo'r hamkorlik imzolandi, shartnoma imzolandi. Bu mahalla kutubxonalar loyihasi bo'yicha bu uchun Shahnoza opani tabriklaymiz. Ularning yutuqlari o'sha Olotda bitta mahallada, qishloqda boshlangan loyiha. Hozir mana Toshkentda 116 ta kutubxona bo'ldi va bundan keyin aynan forumda imzolangan shartnomadan keyin respublika bo'yicha 1000 ga yaqin kutubxona bo'lishi rejalashtirilyapti ekan. Bu juda ham katta yutuq. Mahalla kutubxonasini, aynan bu loyihadagi mahalla kutubxonasining yutug'i nimada? Kutubxonalar bizda ochilgan mahallalarda qachonlardir, lekin doim tashlab qo'yilardi. Umuman ishlatilmas, shunchaki nomiga qanaqadir galichkalar uchun ochildi bo'lardi, lekin aynan bu kutubxonaning yutug'i kutubxonachilar va kitobxonlar bilan doim ishlanayotgani, ularni kitob o'qishi, har qanday tadbirlari qo'llab-quvvatlanayotgani va o'zim ko'rganman aynan shu loyihaning ichida bo'lib, ko'p tashkilotlar, kompaniyalar o'zlarini har xil tadbirlarini bolajonlar bilan, o'sha kitobxonlar bilan o'tkazib, ularni qiziqtirib kelishadi. Bu juda ham katta yutuq va 1000 ta kutubxonani xudo xolasa yaqin 1 yil ichida menimcha butun respublika bo'yicha ko'ramiz. Hammaga rahmat ko'rganlaringiz uchun. Nurali, sizga ham tashakkur va esimdan chiqibdi. Nurali, sizni bilan anchadan beri chiqaramiz, reja qilamiz, nima deydi? Kutubxonangizni. Hozir hammani oldida va'da olib qo'yaylik, qachon boraylik. Sababi Nurali yangi kutubxona quryapti, ya'ni tashkil qilyapti. Javon tashkil qilyapti. Aynan qachon boramiz? Vaqtini ayting. Ustalar doim va'da berib ketishadi. Qishda bo'sh bizada edi, keyin yozda bo'sh bizada edi. Kuzda to'y ko'payadi, sezon. Shunday. Shunaqa. Bahona ko'p. Qatirsa lekin birdan borasiz. Xudo xolasa Nurali bilan
kutubxonasida kutubxonani ko'rib, ko'pchilikni qiziqtiradi, bilaman, meni ham qiziqtiradi, chunki Nurali katta kitoblar auksionlarda kitoblar yetib olgan. yo'llar sherda turibdi Toshkentda. Ha, Toshkentda. Jamon bitsa bo'ldi. Unda bir ko'ray deydi. Alohida Nuralini kutubxonasi bilan xudo xolasa video qilamiz, tashkil qilish niyatimiz bor. Hammaga rahmat va keyingi sonlarimizda aynan qaysi book blogerlarni yoki kitob sohasiga oid mutaxassislarni chaqirishimizni izohlarda yozib qoldiring. Ko'rsatuv haqidagi, video haqidagi fikrlaringizni ham yozib qoldiring. Like bosib, izoh yozishni unutmang. Bu bizga katta qo'llab-quvvatlash bo'ladi. Hammaga rahmat. Nurali, sizga ham rahmat. Sizga ham rahmat. Salomat bo'linglar. Bo'ldi, tugatamiz Bekzod. Ko'p gapirdikmi?